Futboldagi ayol hakamlarni haqorat qilish hollari haqida. Oxirgi paytlarda futbol musobaqalarini boshqaruvchi ayol hakamlar tez-tez uchrab turibdi. Lekin ayrim insonlar haligacha futbolni faqat erkaklar sporti deb hisoblashda davom etib kelishmoqda. Bugun sizlarning e'tiboringizga ayol hakamlarni kamsitilgan holatlar haqida so'zlab beramiz. Assalomu alaykum. Bu Shohsodon Muxtarovdan. Ikki o'g'lim minaksiga olgandi. Natijasi zo'r. Ikki o'g'lim. Mana shu ikki oy oldingi holat mana shu edi. Tepadan olingan rasmi yo'qmi? Hozir mana hozir men sizga hozir yana tijodan ko'rsataman. Mana ikki oy 17 dekabr mana sanalari bilan turibdi hozir. Mana 17 dekabrdagi holat sud ishi boshlaganman. Omoshuvlarga hech ikkilanmasa olaveringlar, foydasi bor. Achimaydi. Vendi Toma futbol musobaqasiga hakamlik qilgan ilk ayol hakam hisoblanadi. U EPLda yon hakam vazifasini bajargan. Bu ayolni muxlislar juda kalaka qilishgan. Uni sport musobaqalarida emas, oshxonada ishlashi kerak ekanini ham ta'kidlashgan. 2016-yil Argentinaning Deportivo Merlo klubi o'yinchisi Emmanuel Francis yon hakami Maria Rokkiga zarba beradi. Deportivo jamoasidagilar hakamni ikkita golni hisobga olmaganliklarini aytib, to'palon ko'taradilar va bosh hakamga e'tiroz bildiradilar. O'z hamkasbiga yordam berish uchun yon hakami Maria ham yetib keladi. Keyin esa Emmanuel Mariaga zarba beradi va jamoadoshlari ortiga berkinadi. Bu holatni ko'rib chiqqan Argentina futbol federatsiyasidagilar Emmanuelni 22 o'yinga chetlatishadi. 2011-yil esa Sky Sport telekanali boshlovchisi o'z ishidan ayriladi. Bunga sabab jurnalistni ayol hakamga bo'lgan noo'rin so'zlari bo'lgan. Richard hamda endi jonli efirda ekanini sezmagan holda Liverpool hamda Wolverhampton o'rtasidagi o'yinni boshqaruvchi yon hakam haqida noo'rin so'zlarni aytishadi. Uni ayol kishi ekanini, futbol qoidalarini bilmasligini aytib ustidan kulishadi. Jurnalistlar yon hakamni xatolar qilishi aniq ekanini ham ta'kidlab o'tadi. Lekin jurnalistlar nohaq bo'lib chiqishadi. Bu ayol o'yinni juda yaxshi boshqaradi. Uzoq muddatli tortishuvlarga sabab bo'lgan jurnalistlar esa hakamdan uzr so'raydilar. Lekin Endini baribir qaytib ishga olishmadi. Kanal xodimlari futbolni ayollar ham erkaklar ham birdek o'ynaydilar va boshqaradilar deb aytib o'tdilar. Mirko Luchesko hakamlarga e'tirozlari tufayli har doim diqqat markazida bo'lib keladi. Bir safar Dinamo hamda Abalon o'rtasidagi uchrashuvda dinamoliklarning golini shubhali deb aytadi. Bunda ayol hakam Nataliyani ayblaydi. U ayol hakamlarni o'yinga hakamlik qilishiga qarshi ekanini aytadi. U ayollar juda ham ehtirosli bo'lishadi. Shu sabab ular qaysidir jamoaga yordam beradilar deb ta'kidlaydi. Bu so'zlar shunchalik tortishuvlarga sabab bo'ladiki, Milko hakamga guldasta sovg'a qilib uzr so'rashga majbur bo'ladi. Spartak klubi boshqaruvchilari esa o'z futbolchilari uchun g'ayrioddiy jazo o'ylab topdi. Tomish hamda Lukisga ayol hakamga qarata aytilgan noo'rin gaplar uchun jazo tayinlashganda, ular ayollarni joyi oshxonada, futbolda emas degan gaplarni aytishganda, Lukish hamda Tomisni ayollar futbol jamoalari vakili etib tayinlashganda, bir necha kun mobaynida ayollar jamoasida mashg'ulotlar olib borishib, ayollarga bo'lgan fikrini o'zgartirishganda, shunga o'xshash hol Ukrainada ham sodir bo'lganda, lekin aybdor bo'lgan murabbiy faqat jarima to'lab qutulib qolganda. O'yin oxirida Igor ismli murabbiy ayol hakam bo'lgan Kristinaga qarata bunday dedi. Bizga g'alaba qozonishda hakamni malakasi yetmadi. Men hech qachon hakamlarni ayblamayman, lekin hozir tan olishim kerak. Agarda ayol kishi futbolni farqiga bormasa, bola tarbiyasi bilan shug'ullangani ma'qul dedi. Ispaniyada bo'lgan o'yinlarni birda bosh hakam stadiondan bir muxlisni haydab chiqarish uchun o'yinni to'xtatadi. Bu muxlis hakam qaroridan norozi bo'lib, "Bor, yo'qol, idishda o'qlarni yuv" deb baqiradi. Boshqa muxlislar ham hakam qarorini qo'llab-quvvatlashgandi. Endi esa mashhur ayol hakamlar bilan sodir bo'lgan kulgili holatlarga to'xtalamiz. Bu Bibiana Shtenhaus ismli ayol Bundesligadagi
ilk ayol hakam hisoblanadi. Peter Niemeyer ismli futbolchi Bibianani ko'kragiga urib qo'ygan videoni hamma ko'rgan bo'lsa kerak. Oradan 3 yil o'tib himoyachi bo'lgan Ingolstadtda ham Howard Bibianna bilan birga bo'lish uchun o'z ayoli va 3 nafar farzandidan voz kechadi. Bibianna bilan yana bir g'alati voqea sodir bo'lgandi. U 2016-yil o'ziga golli uzatmani yozib qo'yadi. O'yin vaqtida hakamga to'p tegib, to'g'ri futbolchiga borib tushadi va u futbolchi golni amalga oshiradi. Sizchi, ayol hakamlar haqida qanday fikrdasiz? Bu haqida kommentariyada yozib qoldiring. Kanalimizga obuna bo'lishni unutmang.